سن عطی یغلاش نود قصدی تویلر مثلا استیم قرار قبول کردی من رستم که کلانف که رحمت ایت ماشمه من اشکش چکب تلویزیونی آرقالی تلاش تویدل قرار بولش کری دادل من اش 10 میلیون دان ارتق آدملر آواز بیارد آنلاین آواز بیارد شو آواز لرگی اساسا بس من کیچه قرار مس قبول کردی رحمت رستم که من ایت ماشمه عالی مجلس سن عطی نیم قراره qonunchilik palatasi ham tasdiqladi, ikkalamiz qo'shma qarorimizni ikkita palata alohida tasdiqladi. Bu qonuniy kuchga ega. Bu kim uchun qilindi desa, birinchi navbatda aytaveray, Toshkent shahar uchun qilindi mazkur qaror. Respublika uchun-ku, lekin asosi o'zagi Toshkent shahar turibdi. Bilasizlar bu. Chunki hamma haligi dabdaba yo boshqalar bu Toshkent shahrida bo'lyapti. Bu yerda ham tadbirkorlar, bu yerda ham aytishingiz mumkin, tadbirkorlik huquqi u bo'lyapti, bu bo'lyapti, lekin qachonki odamlarni tinchi buziladigan bo'lsa, odamlarning urf-odatlariga qandaydir bir putur yetayotgan bo'lsa, yoshlarimiz tarbiyasiga zarar keltirilayotgan bo'lsa, biz bunday tadbirkorlikni baribir qandaydir cheklovlar bilan baribir tartibga solishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun men mana shu o'ylaymanki, navbatdagi sessiyalarda buni tezroq o'tkazish kerak bo'ladi. Yaxshilab tayyorgarlik ko'rib, to'y marosimlarini o'tkazish bo'yicha tartib bo'yicha o'zingizlarni alohida chora-tadbirlarni belgilab, buni Toshkent shahar namunali bo'lib ko'rsatish kerak. Mana qaror dedinglar, balki bu ikkinchi qadam, uchinchi qadam qonun bilan mixlaymiz. Lekin bu ham qonuniy kuchga ega bizni qabul qilgan qarorimizdan. Shuni Toshkent shahar bitta ham narushini qilmasligi kerak. Biz 1 yanvardan kuchga kiradi deyapmiz, lekin hozirdan boshlab targ'ibotini olib borib, buni qilish kerak. 200 tami 200 ta, 250 tami osh 250 ta. Qo'shaloq to'y bo'lsa 300 ta oshga va hokazo. Endi buni ko'p gapirib berish mumkin, lekin bu alohida mavzu. Shuning uchun sizlardan juda ham iltimos qilardim. Bunaqangi ortiqcha gap Toshkent shahariga keltirilmasligini. Mana shu ko'p nimalar bu xizmatlar, ayniqsa tadbirkorlik xizmatlari, o'sha to'y o'tkazish bo'yicha ham xizmatlar tashkil bo'lgan restoranlar, mana mana shu yerda biz restoranlarni nimalarni ham chaqirib bir gapirishganimizga qanchalik noto'g'ri nimalarni qilib yuborishgan edi. U qilyapti, bu qilyapti deb. Lekin ularga ham aytish kerak, juda katta mingtalik restoran qurib yuborgan bo'lsa, endi gostinitsaga aylantirsin. Mingta odamni chaqirib to'y qilmaydi endi. Buni javobgarligi bo'ladi. Va kim qilish kerak buni? Kim boshlash kerak deganda rahbarlar. Internetda o'qiyapsizlarmi? Internetda nima deyshyapti? O'zlari uchun chiqaribdi. Birinchi o'zlari nima qilsin bunga? Rioya qilsin deyapti. Rahbarlar, hokimlar, hokim o'rinbosarlari, hamma darajadagi rahbarlar o'zi namuna bo'lib mana shunday marosimlarni o'tkazish kerak. Shundagina xalq biz orqamizdan ergashadi. Qachonki biz o'zimiz dabdaba qilaversak, xalqdan talab qilsak, kulguli ham bo'ladi. Ertaga karikatura qilib o'zimizni chiqarib qo'yishadi yana. Shuning uchun sizlardan shu narsalarga iltimos bo'lardi.